Demek, biz birinci mavzuyumuz dasturçu bo'lish yo'l xaritasi haqida bo'ladi. Boshlanishiga biz umumiy, ya'ni nafaqat Python, balki har qanaqangi dasturchi uchun yo'l xarita haqida gaplashamiz. Dasturchi bo'lmoqchimisiz? Shu narsalarni bilishingiz kerak. Uzr, men orqaga qarab gapirishim to'g'ri kelyapti. Oldimizda naqa yo'q ekan ekran. Ekran naraq ketib qoldi, mayli. Xo'p, birinchi navbatda albatta siz dasturlash asoslarini o'rganishingiz kerak. Har qanaqangi yo'nalishdagi dasturchi bo'laman desangiz. Asoslar bu hamma dasturlash tillari uchun, har qanaqangi dasturlash uchun bir xil. Ya'ni asoslar, fundamental tushunchalar bir xil. O'zgaruvchilar deysizmi, ma'lumotlarning turlari deysizmi, demak, bular hammasi barcha dasturlash tillari uchun universal bu tushunchalarni bilishingiz kerak. Shuning uchun ba'zida ko'pchilik hayron bo'ladi. Bizga deydi, Tatuda C dasturlash tilini o'rgatyapti deydi. Bu kerak emas-ku deydi. Unaqa emas. C dasturlash tili yordamida sizlarga dasturlash asoslarini o'rgatishyapti. Bu odatiy tabiiy hol bu. Misol uchun chet elda ham dars berganimda shunaqa bo'lardi. Bir yilning o'zida birinchi semestr asoslarida C o'tilardi. İkinci semestrda Java o'tilardi masalan. OOP'ga o'tganda Java'ga o'tilardi. Ya'ni bu juda ham tabiiy, bitta boshida asoslarni o'rganish uchun siz bitta tilni tanlaysiz, ondan keyin deylik o'sha yo'nalishingiz bo'yicha ketishingiz mumkin bo'ladi, lekin asoslarni o'rganishda qaysi tildan boshlash juda ham muhim emas. Shuning uchun asoslarni o'rganish kerak. Bu birinchi o'rinda albatta. Ikkinchisi, demak, ingliz tili. Bu siz hech ham iloji yo'q bugungi kunda yaxshi dasturchi bo'laman, kuchli dasturchi bo'laman desangiz, ingliz tili bilmasangiz juda ham qiynalasiz. Yangi narsalar, ayniqsa misol uchun dokumentatsiyalar, yangi frameworklar chiqqanda albatta ingliz tilida chiqadi. Va ma'lumot qidirganingizda ham ingliz tilida ko'proq ma'lumot chiqadi. Shuning uchun birinchidan dokumentatsiyani o'qish uchun, tushunish uchun ingliz tilini bilishingiz kerak va ikkinchidan kommunikatsiya uchun. Ertaga siz mijozlar bilan ishlaysiz, boshqa, demak, hamkasblar bilan ishlaysiz, juda ko'p holatlarda umumiy til ingliz tili bo'lib qoladi. Hattoki bugungi kunda mana men sezyapman trend O'zbekistondagi kompaniyalarda ham. Biz bir necha bor O'zbekistonda mana shu kompaniyalar bilan uchrashamiz. Jamoa shunaqangi haligi international bo'lib ketgan, umumiy til ingliz tili bo'lib qolgan. O'zbeklar bor, ruslar bor, belaruslar bor, ukrainaliklar bo'ladi, boshqa bo'ladi. O'rtadagi haligi bog'lab turuvchi til hozir rus tili emas, aynan ingliz tili bo'lyapti. Vaqt o'tgan sari, chunki baribir xohlaysizmi, xohlamaysizmi, globalizatsiya bo'lyapti. Siz ertaga loyihalaringiz faqat lokal emas, global bozorga ham chiqishi bor va hokazo. Demak, albatta ingliz tilini bilishingiz kerak. Bu juda ham muhim. Navbatdagisi problem solving deyiladi. Bu endi ko'proq ko'nikma deymiz-ku, lekin bu ko'nikmani ham shakllantirsa bo'ladi. Problem solving, ya'ni muammolarni yecha bilish qobiliyati, ko'nikmasi. Buning uchun nima qilish kerak? Doimiy ravishda birinchidan har qanaqangi kichkina katta masalalarni yechib borishingiz kerak. Ya'ni dars o'rgandingiz, dars o'rganish jarayonida qandaydir bir yangi mavzuni o'rgandingizmi, shu mavzuga oid biror o'zingiz masala yeching mustaqil. Internetdagi tayyor masalalarni qidiring. Mana shu joyda ham masalan ko'pchilik so'raydi, menga yozishadi, sizning kitobingizdagi masalalar kamlik qilyapti deydi. Albatta kamlik qiladi, chunki bu kitob, bu ichiga masalan minglab masalani tiqa olmaysiz. Internetga kirsangiz, hozir millionlab masalalar bor. Va mana hozir birozdan keyin men aminman, Botir Ziyotov aka ChatGPT haqida gapirganlarida aytib o'tadilar. Hozirgi kunda hatto ChatGPTdan so'rasangiz bo'ladi. Menga masalan oddiy mana print funksiyasi bo'yicha 10 ta masala bergansiz, 10 ta masala chiqarib beradi. Yechib, masalan, o'zingizda oddiy, eng sodda narsalarda ham amaliyot qilishingiz mumkin va murakkab narsalarda ham. Internetda qidirsangiz minglab, millionlab masalalar bor, lekin bu yana borgi til bilishga taqaladi. O'zbek tilida ma'lumotlar juda ham kam. Ingliz tili, rus tilini bilish kerak. Dasturlash musobaqalari juda ham ko'p o'tkaziladi. Qatnashing. Qo'rqmang, yutqizaman yo yaxshi bilmayman, yo'q, albatta qatnashing. Dasturlash bo'yicha hamjamiyatlar bor, Telegramda kanallar bor, guruhlar bor, har bitta misol uchun stack bo'yicha alohida guruhlar bor. Kirsangiz, yo'da doimiy muhokamalar bo'ladi, albatta qatnashing, busiz iloji yo'q. Demak, hamjamiyatga qo'shiling. Va albatta kichik-kichik loyihalar ustida ishlang, o'zingiz mustaqil doimiy ravishda. Keyingisi, demak, bu yana o'sha har qanday dasturchi bilish kerak bo'lgan narsalardan, bu ma'lumotlar tuzilmasi, algoritmlar, ya'ni bizning ma'lumotlarimiz kompyuter xotirasida qay ko'rinishda saqlanadi yoki biz ularni qay ko'rinishda saqlashimiz mumkin. Misol uchun hayotdagi mana sizda talabalarning ism familiyasi bor. Buni qanaqa ko'rinishda saqlaysiz kompyuter xotirasida? Bu narsalarni bilish kerak va bu yerda ahamiyat bering, tushunchalar ma'lumotlar tuzilmasida juda ham ko'p. Mana arrays, linked list, queues, trees, graphs deganmiz. Demak, bu har xil o'sha ma'lumotlarni turli xil ko'rinishlari, bularni bilish kerak albatta. Va undan keyin algoritmlar.
Demek algoritmler bu her kanakayın dasturunu, bu orkası turgan narsa bu algoritm. Ve algoritmlerini siz yangidan ixtiro qilishingiz şart emas. Biror bir dastur yozayotganingizda yana boshqatdan bir narsani noldan ixtiro qilishingiz şart emas. Tayyor algoritmlar bor. Shulardan foydalanishni bilish kerak. Ularni farqini tushunish kerak. Ular nima uchun qaysi biri tez, qaysi biri sekin, qaysi biri optimal bu narsalarni tushunish kerak. Ya'ni algoritmlar. Masalan, uchun ko'pincha dasturchilar yangi o'rganganda savol beradi. Men deydi, bitta dastur yozdim deydi. Mana vazifani bajargandim, sizikidan boshqacharoq ekan deydi. Lekin natija bir xil. Vazifani bajargan, masalan, 5 ta talab yozish mumkin, 5 xil kod yozish mumkin. Natija bir xil chiqadi, kod har xil. Nima uchun? Shuni ham bilish kerak. Masalan, mana bu dastur bundan yaxshiroq. Nimaga yaxshiroq? Kodi qisqa bo'lgani uchun yaxshi bo'lib qolaveradimi? Yo'q, albatta. Demak, buni orqasidagi algoritmlarni, ularning tezligini, ular qancha resurs, demak, xarajat qilyapti bizning kompyuterimizning xotirasida bo'lishi mumkin, protsessorda bo'lishi mumkin. Shu narsalarni tushunish kerak. Buni tushunish uchun esa albatta o'sha data structures va algoritmlar, bularni tushunish kerak. Bu juda ham muhim. Version control, demak, bu endi o'sha versiya nazorati deymiz. Dasturingizda muammo chiqdi, orqaga qaytishni bilish kerak. Yoki bo'lmasam, mana biz dasturchilar ishlaydi, har doim dastur mana branches deb yozib qo'ygan. Sizning asosiy dasturingiz bor, lekin kimdir mana shu dasturga yangi funksiya qo'shmoqchi. O'sha yangi funksiya qo'shmoqchi bo'lgan dasturchi sizning asosiy dasturingizga tegmasdan turib, mana shu dasturdan bunda nusxa oladida, branch degani o'zi daraxtning shoxlariga o'xshagan narsa. Bitta alohida shoh chiqaradi, o'zi ishlab ketaveradi. Demak, sizning asosiy dasturingizga shikast yetmaydi. Mabodo bu dasturchi nimadir buzib qo'ysa ham, faqat o'zini o'sha shohidagi bir narsani buzib qo'yadi. Va to o'sha shohni yaxshilab yetkazmaguncha, zo'r qilib o'sha qo'shayotgan funksiyasi haqiqatdan ishlaydigan darajaga chiqqandan keyin, mana bu asosiy shohga qo'shib yuborish mumkin. Demak, bu narsalarni tushunish kerak, bu narsalar qanday ishlaydi bilish kerak. Design patterns. Buni ham misol uchun ko'p joylarda o'rgatilmaydi yoki bo'lmasam, ya'ni boshlang'ich dasturchilar bilmaydi. Design patterns degani, siz dastur yaratayotganingizda siz yangitdan velosiped ixtiro qilishingiz shart emas. Siz yaratayotgan dasturingizni o'xshagan dasturlarni avval kimlardir yaratgan. Bunaqa dasturlardan millionlab, minglab yaratishgan. Siz nimalarni bilishingiz kerak? Mana shunaqangi dizayn shablonlar deylik, agar qo'pol tarjimasi patternlar bor. Shularni bilsangiz, mana shu asosida dasturingizni yaratishingiz mumkin. Demak, bu yerda ancha nima deydi, tayyor shablonlar bor. Mana shu sizning dasturingiz qaysidir shablonga tushadi. Shu shablon asosida dasturingizni yaratasiz. Bu design patternsiga tayyor kod bermaydi, lekin siz dasturingizni yaratishingiz uchun tayyor ketma-ketlik yoki o'sha shablon beradi. Shablon asosida yaratsangiz, dasturingiz, demak, to'g'ri ishlaydi yoki o'sha optimal ishlaydigan bo'ladi. Va albatta, bu asoslar edi. Hozir o'rganganimiz hammasi. Endi sohaga o'tishingiz kerak bo'ladi. O'zingizning sohangizga o'tasiz, qaysidir soha, mana siz dasturlash bu barcha dasturchilar uchun edi. Ana endi ma'lum bir sohaga o'tasiz va mana shu soha bo'yicha bilimlarni egallashni boshlaysiz.